Shunaqa ham past bo'ladimi? Men boy deb o'ylabman uni. Profilidagi rasmlarda qimmat restoranlarda zo'r mashinani haydab tushgandi. Eh, essiz vaqtim. Qayerdan ham uchrashdim bu bilan? Arzimas ekan. Alikaxon, ertaga ham ko'rishamizmi? Ertaga vaqtim yo'q. Darslarim ko'p edi. Mayli, darslaringiz tugashini kutib o'tiraman. Yo'q, shart emas. Kutib qolasiz ancha. Sizni bir umr kutishga ham tayyorman. Endi qilib o'tiribsiz, qarang tanlasangizchi. Qarang, manti bor, lekin bu yoqda yana Meni esa hafsalam pir bo'ldi. Boy deb o'ylaganim quruq maoshga kun ko'rar ekan. Hayotiy iboli qizligini ko'zini yerdan uzmaydi. Mendan uyalmang. Uyalmayapman. Yuzingga qaragim kelmayapti shunchaki. Nima bo'ldi? Bu narsa tanladingizmi yoki shirinlik aytaylikmi? Yo'q, shart emas. Qahva ichsak bo'ldi. Uyga vaqtliroq ketishim kerak edi. Esimga tushib qoldi shu. Bo'ldi, xo'p. Bo'lmasa hozir qahva ichib olamiz. Keyin uyingizga o'zim olib borib qo'yaman. Bundan boshlab begona mashinada yurmaysiz, xo'p? Ofitsiant qarab oling. Namuncha bu yopishib olmasa. Aytgancha uchrashuving qalay o'tdi? Rasvo. So'rama. Nimaga yigitni o'rniga amaki keldimi? Yo'q, o'sha yigit keldi, faqat bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Yoqtirib qo'yganding-ku. Oligarx keladi deb o'ylovdim. Qattiq yaqindan tanishamiz desang, stoloviyga olib bordi. Unda restoranga olib boradi deb o'ylovdim. Voy tavba. Endi hamma cho'ntagiga qarab olib boradi. Menga unaqasi kerak emas. G'irq qurumsoq bola ekan. Ah, xo'p, muhimi o'sha stoloviyga olib borishga puli bor ekan-ku. Yo'q, yaqinda directdan bittasi bilan tanishdim. Boyroq ekan. Yur. Endi o'sha bilan yozishasanmi? Gaplashaman, yaxshi bo'lsa ko'ramiz. Erga tegarman balki. O'zing bilasan. Seminar kirasan? Yo'q, tayyorlanmadim. Men quyon rasmini chizaman. Sen kiraver. O'zing bilasan. Bo'pti, o'rtoq. Mayli. Malika, qalaysiz? Sen yetmay turganding. Bu yerda nima qilyapsiz? Siz olib ketishga keldim. Boshqa kelmang. Xo'p? Nima? Shunchaki uyimdagilar juda ham qattiq qo'l. Ko'rib qolish surishib berishadi. Shu. Ha, sizni tushundim. Yaxshi tez yetib borar ekan. Mayli, yaxshi qoling. Endi boshqa kelmang. Xudoga shukr. Yaxshi yetib oling. Xayr.